Assalom kichik do'stlar. Harflar tartibi bo'yicha sanaganda 5-o'rinda turadigan Re oilasi sizni kutib turib etibdi. Undaqda boshlandik. Yalg'iz Re. Ulanma Re. Ravabimning tarisini cho'qib oldi to'muchuq. Ravab bilan bir qo'ysam, ravab bo'ldi 4 puchuq. Shir kirpiga etildi, kirpi shirg'i sanchildi. Re harfining boshqa harflarga qanday qo'shildiganligiga qarab boqaylik. Re'ga a ni qo'shsak, ra bo'ladi. Re a ra. Re'ga a ni qo'shsak, ra bo'ladi. Re a ra. A Re ar. Te a ta re tar. Ağa ra'ni qo'shsak ara bo'ladi. A re ara ara. Ağa narni qo'shsak anar bo'ladi. A ne anare nar anar. Burkutning rasm sizishi. Burkutning rasm kursiga qatnashayotganiga xeyli kunlar bo'lgan ekan. U rasm sizishni bakda yaxshi ko'rdi ekan. U dars oraliqida raketa, ravab qatorliqlarning rasmini sizib bo'lgandan keyin yana nima sizishni zotli bilinmabdi. Bir kuni o'rmonlikqa berib sizadigan obyekt topolmay xiyol surib o'ltirsa, o'rmon ichidan bir sher chiqib kelib, bir quram tosh ustiga chiqib uxlab qoldi. Fursatni g'animat bilgan Burkut darhol sherning uxlab yotgan qiyofatini sizishga boshlabdi. Rasmni sizib bo'lay deganda havo shaharida o'ltirib sayr qilayotgan ikki o'quvchi bu yerdan o'tib qoldi. Ular Burkutning rasm sizalaydiganligiga hayron qilib, uning rasm sizishini aniqroq ko'rish uchun pasligan ekan. Sher uyg'onib ketibdi-da, g'alati havo shaharini ko'rib badar qechibdi. Burkut rasmni bitiramaganiga afsuslanib, "Sher aka, to'xta! Men texi rasmni sizib bo'lmadim" deb Sherning kaynidan qo'labdi. Sher havo shaharidan bakli qo'qib ketganlikdan udulidagi yo'g'on bir daraxtga jang'ida usib yiqilibdi. Tishlari sunib ketibdi. Shundan keyin Sher hargiz sirtda uxlab qolmaydigan bo'ldi. Burkut bo'lsa, ta hozirgacha chal rasmni bitirib olish uchun heliqi quram toshning yanida Sher qachon kelib tosh ustida uxlaydi ekan deb uni saqlab, qalamini siyog'ichilab, engakini yo'lab o'ltirarmish.